Dizayni Frenchdur, yuragiga esa 20 yil kafolat beriladi. Bu sovutgich katta oila uchun ishlab chiqarilgan. Umumiy hajmi 530 litr, sovutish kamerasi 355 litr, muzlatish kamerasi 175 litr. Mahsulotlar ko'p bo'lsa ham joy yetarli. No Frost muz yig'maydi, sovuq havo orqali mahsulotlarni sovutadi. Multi Air Flow sovuq barcha joyda bir xil bo'ladi. Metal Cooling eshiklar ko'p ochilganda ham sovuqlikni uzoq saqlaydi. Fast Cooling tez sovutadi. Digital Inverter kompressor kam tok yeydi va barqaror ishlaydi. Eng muhimi, kompressor uchun 20 yil kafolat beriladi. Ovoz balandligi bor yo'g'i 35 detsibel, deyarli eshitilmaydi. Energiya tejamkorligi esa A+, 30% elektr energiyasini tejaydi. Oson sozlashingiz uchun sensor boshqaruv bilan jihozlangan. O'lchamlari 83 65 190 santimetr. Premier 610 sovutgichi mahsulotlarni saqlaydi. Siz esa yillar davomida xotirjam bo'lasiz. Premier hamyonbop texnika.